Xullas, uyni sotamiz. Jiyanlaring chetilga o'rganib qoldi. Menga pul kerak. Onamni tillalari kenaymi qo'llarga ja yarashibdimi? Bitta sizda emas xotin. Menda ham xotin bor. Nima deganingiz bu, aka? To'g'ri aytibdi. Kenjo, haqqini talab qil. Endi talab qilamiz. Na farzanding bor. Senga bir xonali uy ham bo'laveradi. Biz qolganini kelishib olamiz ukam bilan. Men sizlarni onam o'tganlarga bir qayg'urib keldi deb o'ylasam, sizlarni tandinglar mol-u dunyo ekan. Onasi tillalaringni echkinni hammasini ber. Onam sizlarni diydoringizga to'ymagan edi. Sizlar mol dunyoga to'yinglar. Ket to'yir, yig'ishtirmasin. Voy. Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Qo'yni mayra boshmaylanib ketyapti. Yur, doktorga olib boraman. Adasi. Oyjon. Keling, siz mana shu dorini olvaring. Bo'ladi, oyjon. Nima dori bu, oyjon? Nutfa family. Bepushlikka davo ekan. Bolam, ko'zimni ochiqligida mana nevarali bo'lsam dedim. Shuni yaxshi niyatda ichib ko'ringlar. Qizim, men tillalarni oling, baraka toping. Sizdan mendan meroziman. Qizimdan ham ziyoda qaradingiz. Shu tillalarni niyat qilib olib qo'ying, bolam. Qiz tug'ilsa qizingizga, o'g'il tug'ilsa keliningizga berasiz. Oyjon, duolari amalga oshdimi deyman. Bitta yomonlikning orqasidan bitta yaxshilik keladi. Azizlar, Nutfa family, sababini qilinglar, xudo xolosa hammasi Allohdan. Video yoqqan bo'lsa tarqatib, like bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardim. Rahmat.